Assalomu alaykum birodarlar, yaxshimisizlar? Sog'lar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Mana o'zbekistonlik akamizni umra safariga yo'l olibdi. Mashalloh, Qirg'iziston Bishkek shahri. Moshina bozorida mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Qayerdansiz? Qayerdan? Qaytdingizmi aka, ketyapsizmi? Ketyapsizmi? Andijonni qayerdansiz? Andijonni qayerdansiz? Shahar o'zida. Keling, bir ko'rishaylik. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Ismingiz kim? Abdulloh. Abdulloh aka, men ham Andijondanman aka, Qo'rg'ontepadanman aka. Sizga bir ehson qilay dedim, aka, ko'rib qolib aka. Bizga nima xizmat aka? Yo'q, hamma zo'r. Qorin qanaqa? Choy ichdingizmi? Qiyinchilik yo'qmi aka sog'da? Sekin sekin. E, mashalloh, mashalloh. Xursand bo'ldim lekin ko'rib borib, конкретно. Aka, Alloh yo'lingizni ochiq qilsin. Xudo xolasa bir duo qilib qo'yasiz haqqimizga. Ey, gap yo'q aka. Blogermiz. Yo'q aka. Mayli aka. Oq yo'l. Mashalloh. Так. Birodarlar,